oyog'i tushmaydi, tindig'i og'rimaydi. Mana qo'yni ham oyog'ini ko'rsatsangiz, hech qanaqa oyog'i tushib qolgan yoki og'rishga sabab bo'ladigan xolasi yo'q. Yana qo'y siygandan u taxtada chiriydi u. Hozir bunda chirmaydi. Ha, qo'ylar axlat qilganda siyganda taxtani chiritadi, hidini chiqaradi. Bunda chiqarmaydi. Pastga tushib ketadi. Siydigi ham tushib ketadi. Endi yana bir qulaylik tomoniga keladigan bo'lsak, tagini tozalaganimizda qanday bo'ladi? Tagini qanday tozalaymiz hozir buni? Mana shu holatda bo'ladimi? Yo, mana bir donasi razmiri 60x60. Ha, 60x60 bo'ladi. 60x60. Bu bir-biriga mana shunaqa kiyiladi. Ha, kigizlanadi, mana shu deb turadi. Hozir buni ham o'sha qilib kigizsa bo'ladi. Bo'ladi. To'g'ri. O'rta Osiyoda birinchi bo'lib 5 yulduzli qo'yxona, Yevropa standartiga moslab qurilgan qo'yxonaga yetib kelganmiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Farhod Tuz kanalining ashaddiy obunachilari. Bugungi videomizda qo'chqor boqadigan, sog'liq boqadigan chorvador do'stlarimizga, xoshtog'alarimizga ajoyib yangilikni ulashamiz. Ya'niki, bugundan boshlab boqqan qo'chqorlarimizni go'shtidan hid kelmaydi. Tezroq semiradi, oyog'i og'rimaydi. Har xil kasalliklardan o'zini o'zi kuch yig'ib semiradi. Qanday bo'ladi deysizmi? Videoda oxirgacha kuzatasiz do'stlar. Asosan qo'chqorni sifatli, tezroq semirtirish uchun bizga qulay qo'yxona qurish kerak bo'ladi. U qo'yxona qanday bo'ladi? Yevropa standartiga mos tushadigan qora qanday bo'ladi deydigan bo'lsalaringiz, videoda oxirgacha ko'rasizlar. Bir necha oy oldin biz mana shu qoraya kelib plastmassa pol, ya'niki Yevropada asosan mana shu poldan foydalanadi. Yaqinroq olib kelib ko'rsatishni so'rab qolamiz. Munqaringlar. Mana asosiy mana shu plastmassa poldan foydalaniladi. Nimaga bu plastmassa polni gapiryapsan deydigan bo'lsalaringiz, qo'chqorlarimizni oyog'i og'rimaydi. Endi qish sharoitida bilasizlar, bizda qish 4 oy, 5 oy davom etadi. Qo'ylarimizni oyog'ini tagi loy, ya'ni chilib-chilib bo'lib xolib ketadi. Birinchidan qo'ylarimiz semirishiga ta'sir qiladi. Ikkinchidan qo'ylarimizning usti loy bo'lib ketadi. Uchinchidan do'stlar, bergan yemlaringizni sinovdan o'tkazilgan, ya'niki yerda boqilgan qo'chqor bilan hamda bunaqa plastmassa polda boqilgan qo'chqorni yonma-yon qilinganda 20% hamda 30% mana shu qo'chqorlarimiz tezroq semirar ekan. Boshlang'ich semiruvida, lekin o'rgan vo'g'anigacha yerda turgan qo'y tezroq semiradi. Undan keyin esa do'stlar, bu plastmassa polda. Juda ko'p obunachilarimiz aytishi mumkin, Farhodjon, pol taxtadan qilib boquvdim, oyog'i og'rib qoldi deb juda ko'p shikoyatlar keldi, eshitdik. Lekin do'stlar, plastmassa polda oyog'i og'rimaydi. Sababi nimaga deydigan bo'lsalaringiz, yaqinroq olib kelib berasiz. Mana bu ko'rgan teshiklaringiz do'stlar, unaqangi uzun ketib 1 sm orasi ochiq emas. Do'stlar, 1 sm orasi ochiq hamda yana bitta narsani inobatga olib qo'yasizlar. Bu tomoni esa 4 sm xolos. Oyog'i tushmaydi, tindig'i og'rimaydi. Mana qo'yni ham oyog'ini ko'rsatsangiz, hech qanaqa oyog'i tushib qolgan yoki og'rishga sabab bo'ladigan xolasi yo'q. Endi yana bir ma'lumot berib o'tib ketaman. Juda ko'p obunachilarimiz aytishi mumkin, Farhodjon, yemlanayotgan qo'chqorlarimiz, yemga turgan qo'chqorlarimiz yumaloq axlat qilmaydi. Yoppa-yoppa axlat qiladi, mu teshigini to'ldirib qo'yadi, tushib ketmayapti degan savollar ham bo'ldi. Akalar, u pol taxtada bo'ladi bu narsa, bu plastmassa. Oyog'imni tagini ko'rsatingda, oyog'imni tagida qo'chqor ko'rganingizda mana bukiladi. Bukilganini hisobiga go'nglari tushib ketadi pastga. Qo'chqorni ko'radigan bo'lsangiz, birorta joyida mana go'ngi yoki axlati yo'q. Foydasi do'stlar, semirishiga ta'sir qiladi plastmassa poldi. Ikkinchisida oyog'i og'rimasligini ta'minlaydi. Uchinchisida o'zlari yana birorta xususiyatini aytib ketasizlar endi do'stlar. Endi do'stlar, bir ma'lumotini shu qo'y boqayotgan akamizni o'zlaridan to'g'riroq ma'lumot olishga harakat qilamiz. Videoda oxirgacha ko'radigan bo'lsangiz, mana shunaqangi plastmassa pollar ham kerak bo'ladigan bo'lsa, nomerlarni qoldirib ketamiz. O'sha birinchi qo'l joyidan Xitoydan o'zlari olib kelib tarqatadigan akamizning nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Bo'lmasa video so'mkalarimiz boshladi. Videomiz yoqqan bo'lsa bittadan like turib qo'yasizlar. Bo'lmasa ketdi. Do'stlar, o'sha 5 yil oldin syomka qilganmiz. Juda ko'p obunachilarimizga ma'qul kelgan qo'yxonani baribir 5 yillik ichida plus hamda minuslari chiqadi. Shu qo'chqorlarga yem berib, qo'chqorlarga qarayotgan
Şu kuhalanı İgaz'dan bir kator malumatını olamız. Assalamu alaikum. Aki yakışı mısın? Çerçeğe koymayamsın mı? Ha, rahmet okudum. Siz bilen, otka ilgim sömke kıldık. 5 yıl oldun, birinci sömkemiz 5 yıl oldun bugün. Bana şu yerde. Şimdi 5 yıllı içi de beraber bu kuhalanın plus tamamını hem de minus tamamını buladı. Oşu hakkında yapılasık. Birinci oranında kuhalanın plus tamamını ekleyelim bu sek. Hem de plus tamamları var. Pilus tomonidan to'rtbuchcha joy turibdi shuda. Aha. Ana taxta deb bo'lsa, ana yopishib qolmaydi bunda go'nglar. Ha. Bunda go'ng yopishib qolmaydi, plastmasa polda. Ha, yopishib qolmaydi. Taxtada yopishib qoladi. To'g'ri, taxtada juda ko'p obunachilarimiz aytgandi, taxtada qo'chqonlarda go'ng yop to'lib qolyapti, baribir pastga tushib ketmayapti degan savollar bo'ladi. Nimani hisobiga bunda yopishib qolmaydi plastmasa polga? Plastmasa pol endi sirg'anchiqroq bo'ladi-ku, tushib ketib qoladi pastda. Sirg'anchiqroq bo'ladi. Ana oyog'ini qadam tashaganda baribir qimmillagan hisobi bo'lar ekanda, qimmillab turar ekan baribir. O'shining hisobiga go'nglari tushmaydi. Qulaylik ushamaydi. Qulaylik tomoni go'ng ushamaydi. Yana qo'y sirg'andan taxtada chiriydi u. Hozir bunda chirmaydi. Ha, qo'ylar axlat qilganda sirg'anda taxtani chiritadi, hidini chiqaradi. Bunda chiqarmaydi. Pastga tushib ketadi. Siydiga ham tushib ketadi. Endi yana bir qulaylik tomoniga keladigan bo'lsak, tagini tozalaganimizda qanday bo'ladi? Tagini qanday tozalaymiz hozir buni? Uzun ana ketmonga o'xshagan narsa bo'ladi, tiqilsa totiladi. Ha, bu tomondan totib bu tomonga tushib olsa bo'laveradi. Ki bag'lata ushladi. 5 yildan beri deylik, boqyapsiz. Juda ko'p obunachilarimizdan kelgan savolda, pol taxta qidda boqsagan 1 santimetr orasini ochiq qilib qoqqanmiz taxtasini. Bu plastmasa polda ham orasini 1 santimetr deyapsiz. Oyog'i og'rib qoladi degan savollarni berishyapti. O'shinga oyog'i og'rib qolmaydimi bu plastmasa polda degan savollar yuzlanyapman mana. O'zimizda 5 yildan beri hali og'rib qolmadi. Ha, 5 yildan beri hali og'rimadi. Og'rigan yo'q. Ha. Sinovdan o'tgan. O'tdi. 5 yildan beri boqilinyapti do'stlar. Mana bu qo'chqonlarimiz ham taxmin mo'ljallar aytadigan bo'lsak ham 85 kilo, 90 kilo, 100 kilo atrofidagi qo'chqonlar. Mana mashhurlar ham necha oydan beri boqyapsiz ularni? 3 oy chapponlar. 3 oydan beri boqilinyapti. Hali oyog'i og'rigan yo'q. Yo'q. Gap yo'q. Endi qo'chqonlarimizga semirishiga ta'siri qanday bo'lar ekan? Ko'rdik, nari tomonda yerda boqayotgan qo'ylaringiz ham bor ekan. Plastmasada boqayotgan qo'ylaringiz ham bor ekan. Qaysi birini? Bitta narsani aytib ketay, o'kishaydi. U og'zi qish kunida vilchilab ketadi taga. Ba'zi vilchilab ketmaydi. Ha, tagi. Tagi. Tagi quruq turadi birinchi o'rinda. Semirishiga ham ta'siri bo'lar ekanmi? Ta'siri bo'ladi. Qaysi biri tezroq semiradi? Bunda tezroq semiradi. 20%, 30% atrofida. Ha, 20% ko'proq semiradi, tezroq semiradi bunda. Bu qora plastmasa polda. Plastmasa polda. Endi do'stlar, endi shu joyda minusini ham aytib ketdi. Siz plusini aytdingiz, men minusini aytib ketaman. Plastmasa polda do'stlar, qo'chqonlarimiz o'rganish mobaynida, deylik, yerga qo'y tashadingiz qo'chqor, plastmasa polga qo'chqor tashadingiz. O'shunda birinchi bo'lib yerda turgan 1 oy mobaynida, deylik 15 kun mobaynida tezroq semiradi. Hisoblaganingizda, taroziga qo'yganingizda, undan og'iga 1 oydan og'iga bu o'tib ketadi. Chunki plastmasa polda boqilgan yurganda taraxlaydi-ku, o'rganib olish mobaynida qo'qqadi. O'shining hisobiga semirishi plastmasa yerga qaraganda sal sekinroq bo'ladi. Lekin 1 oydan keyin o'rganib olgandan keyin bu plastmasa polda tayi quruq turganining hisobi, undan keyin hidi chiqmasligi hisobi, chunki qo'chqonlar gazlanmaydi, hech qanaqa chang bo'lmaydi. O'shining hisobiga bu qo'chqonlarda semirishi tezroq hamda pokiza bo'ladi. Yana plus tomonini aytaymi? Siz aytmagan chalasini men to'ldirib ketaman. Aha. Bu qo'chqorni so'ydirganingizda go'sht talamon bo'ladi. Ha. Ana taxtada ming hidi bo'ladi, salpa. Hidi bo'ladi. Bunda yerda tuboqqanda hidi bo'ladi. Bu plastmasada hidi bo'lmaydi. Go'shtdan hidi kelmaydi. Ha. O'zimiz ham nasib qilib bo'ldi. Sinovdan o'tdi. Yaxshi. Endi qo'chqorlar qo'yib ko'ramiz, razmeri nechiga nechiga bo'lgan? 240 ga 180. 240 ga 180. Nechta qo'chqor sig'yapti hozir bitta quramizga? 6 dona. 6 dona qo'chqor sig'yapti. Ha. 6 dona qo'chqor deylik, o'sha 120 kilo, 130 kilo qilib boqsiz,
Sıkı yaptım ya, küçüğünü alıp koymaya yaptım. Sıkıydı. O şu payet 5 teçe koyuyorsun. Ha 5 teçe. Ha katta bugün de 5 teçe koyuyorsunuz. Yap yok. Hazır ikinde kan ne yiyemle haber yapsız? Ertelab şuluk bile Makke veremez. Makke yarması. Ha, Makke'nin meydalenge, drabilgesi. Hazır şorka körü yapız. Şorka 24 saat turadı mı oldu da, yo ap koyuladı mı? Yo turadı mı? 24 saat. Küçük payet geçe bu yap koyuydu hamısını. Ha bökü koymaydı mı? Yo bökü koymaydı. Bökü koymaydı. Demek örgatilgen, tökme yemge. Cüde köpçilik, hoş tağalarımız. Aldınge, yaşki hatta hoş tağalar, meşhur üslupta bakardı. Aldınge yemde tökü koyup. Büküm erken dostlar, örgengen, daim aldı da şorka turarken, kegin Makke yormaz. Yani Makke'nin drabilge kılığının meydalengelini verildi. Dünge koşumca. Aldı da suyan daim turadı. Ben de kılıp politin turbalarda kegin aldıya giren çürülgen. Bana şilenkeni butaman yakılamız. Su çıkardı. Utaman yakmıyor. Butaman yakılamız. Butaman su çıkardı. Kulaylik tomonlari o'ta zo'r qurilgan. Kvadrat qilib, navesda tagiga. Navesda tagiga qilingan. Yana bir cho'nda aytib ketsam, bir kulaylik tomoni minus tomonni aytadigan bo'lsak, hozir juda ko'pchilik navesda boqsa, qish tunida oldini to'smasa, qo'ylarimiz shabadalanib qolmaydimi? Chunki tagi skvaznoy bo'ladi. Buni 2-3 kun gungini olinmasa, mashincha bo'ladi. Tagida issiq chiqib turadi uni. Ha, tagida issiq chiqib turadi. Lekin ben tavsiye qilmayman. Agar navesni tagida bunaqa bo'lsa, qishki kunida atrofini yopishlikni tavsiya qilaman. Chunki qo'y baribir yotganda o'zini tafti bilan isitib yotgani boshqada. Atrof masalan hozirgi holatda boqsa bo'laveradi. Lekin qishki kunda atrofni o'rab turib boqsa, semirishi yaxshiroq bo'ladi. Plastmassa pollarga to'xtaladigan bo'lsak, deylik, mana plastmassa polda qilaman deb juda ko'pchilik savol berganda, yo'qdi, o'tgan safar plastmassa polda nomeringizni qo'yib qo'ygandik, ulgimay qolishibdi. Qirg'izistonlik obunachimiz Lexus'da kelib olib ketibdilar. Ko'p anaqa bo'libdi-da, obunachilarimiz olib ketishibdi. Ulgimay qolganlar juda ko'p bo'ldi. Hozir yangi partiyamiz kelganmi? Keldi. Yangi partiya kelgan-a? Hozir tugab qolmaydimi ish qilib? Yo'q, tugab qolmaydi. Mana shu holatda bo'ladimi? Yo'q, mana bir donasi razmiri 60 ga 60. Ha, 60 ga 60 bo'ladi. 60 ga 60, narxi 135 ming so'm. 135 ming so'm bo'ladi. Hozir qanaqa holatda bunlarga ismi katta? Qanaqasi bu bir-biriga mana shunaqa kiyiladi. Ha, kigizlanadi, mana shu deydi. Hozir buni ham o'sha qilib kigizsa bo'ladi. Bo'ladi. To'g'rimi? Mana shu holatda bo'ladi keyin. Tishib ochishga kiradi. Sinib ketmaslik kafolatlari qanaqa buni endi? Ammo kafolat berolmaymiz u. O'zimiz 5 yildan beri boqdik, hali nasib bo'lmadi. Singani yo'q. Lekin bemalol tekshirib olib kelib, masalan, mana shu qorayni ko'rsa ham bo'ladi, to'g'rimi? O'zingiz masalan deylik, birinchi qo'l o'zlari olib kelib, o'zlari mana shu plastmassa polni tarqatadilar ham, o'zlari mana 5 yildan beri Qo'chqorda boqadilar ham. Do'stlar, plastmassa pol kerak bo'lsa ham aloqaga chiqorasizlar. Xudo xolasa yetkazib beriladi. Endi uka necha kilosiz? 55 kilo. 55 kilosiz. Sizchi? 70. İkiyolarız, bitta çıkıp sakrayabilsalaringiz bo'ladimi? Sinmasligin. To'xtanglar. O'tgan safar ham mana shu qoraga chiqqanmiz. Bu qorada o'zim ham sakrab ko'rdim. Mana bu qoraga chiqib sakrab beringlar. Bo'ldi. Sinmasligini sinash maqsadida. Bo'ldi. Chiqib yukasiz ham. Qattiq-qattiq ayamasdan o'ma. Ayamasdan sakrayamiz. Do'stlar, sinmaydi. Sinmaslikka sinmaydi. O'zlaringiz ko'ryapsizlar. Yo, u birinchi so'mga qilganimizda u birinchisidami, ma'lumdami, bitta mol ham boqilganmidi? Ha, ma'lumda. Ma'lumga mol chiqarilgandi, to'g'rimi o'shunda? Bitta mol ham boqilgan. Do'stlar, mol boqilgan, mol boqilgani ham sinmagan. Endi buni bittasini narxini 135 ming so'm dedingizmi? 135 ming so'm dastavkasi qanaqa bo'ladi? Kelishilgan holda, sal ko'proq olinsa, qilib beramiz. Ko'proq olinsa, kelishilgan holatda yetkazib beriladi O'zbekiston bo'ylab, ha? Endi buni ustasi bo'lish kerakmi yoki oddiy ko'chada turgan svarchi ham qilib keta oladi. Oddiy svarchi ham usta ham yasa oladi. Bunaqa qorani, to'g'rimi? Gap yo'q. Endi do'stlar, mana shunaqangi qorada boqaman. Qo'chqorlarimga 5 yulduzlik qilib sharoit qilaman deydiganlarga mana shu plastmassa polni tavsiya qilamiz. Qulayliklari oyog'i og'rimaydi. Semirishi tezroq bo'ladi. Qo'yingizdan, qo'chqoringizdan har xil badbo'y hid kelmaydi.
Qo'chqonlarda semirganini ham ko'ringlar, e'tibor beringlar. O'ta go'zal, o'ta chiroyli semirgan. Birorta joyda go'ng ko'rmaysiz. Pokiza turadi. Eng qizig'iki, mehr bilan boqaman deydiganlarga tavsiya qilinadi. Hozirda deylik, kattaroq firma quraman desam yetkazib beriladimi? Yetkazib beriladi. Buni ko'proq olsa narxini ham o'tib berasizmi yo bo'lishimi? Kelishilgan holda. O'tib berasiz. Ko'proq olasizsa, masalan, katta firma qilaman deydigan akalarimiz ham bor-da. O'tib beramiz. Gap yo'q. Joningiz sog' bo'lsin. Nomeringizni qo'ydirib qo'yadigan bo'lsak, 24 soat javob bera olasiz. Beraveramiz. 24 24 soat javob beriladi. Do'stlar, yana o'zlaringizni qiziqtirgan savollar bo'lsa, yozib qo'yinglar. Biz to'liqroq ma'lumot beramiz. Qur'onga ham ahamiyat beradigan bo'lsalaringiz, do'stlar, ikkita yonma-yon qilingan, 1 2 3 4 ga bo'lingan, ya'ni 4 tadan 8 ta kletka bor. O'rtasida go'ng tushgan joyi bor mana. O'rtasida go'ng tushadi hamda bu ikki tomoniga, do'stlar, ikki g'ildirakli aravachada tashlanadi go'ngi. Ikki g'ildirakli aravachani oralig'iga moslangan. Aravachada kelinadi, go'nglar pastga tushadi, bu yerdan go'ngni optik etsa bo'laveradi. Keyin yana e'tibor bergan bo'lsak, qorada unaqangi qo'chqor boqilayotgan hid yo'q. Mana u go'ngni, qo'chqorni go'ngi bilasizlar, unaqangi yumaloq bo'ladi mana. Mana shu yumaloq yorilmaganigacha, pardasi yorilmaganigacha hidi chiqmas ekan. Endi bunaqa taxtada, mana bu taxtada go'ngni birinchidan shimib oladi, chiriydi. 3 yil 4 yilda yangilash kerak. Buni bitta plastmassa polda qilsiz, ancha muddat boqasiz. Endi do'stlar, kimga qaysi sharoit ma'qul kelsa, o'sha sharoitda qurib boqadi. Biz sizga mayindan mashtaqa sharoitda boqing, mashtaqa uslubda qiling demaymiz. Ma'qul kelgan bo'lsa, agar sizga yoqqan bo'lsa, havas qilgan bo'lsangiz, bitta like turib, menga ham nasib qilsin deb bitta likeni bosib qo'yamiz. Mashtaqa qo'yxona qilib, mashtaqa qo'chqorlar boqish hammamizga nasib qilsa, mun qaranglar. Hamma kletkani ko'rsatyapman. Pokiza qo'chqorlar turibdi, mun qaranglar. Birorta tagida go'ng qo'chqorni ko'rmaysiz. Hammasi pokiza, top-toza turibdi. Do'stlar, manzilimiz bu qoramiz Namanganda. Agar Namanganda yo'lingiz tushib qolgan bo'lsa, mana shu ekrandagi nomerlarga telefon qilib, ukamizga bog'lanib, bemalol kelib olish imkoniyatiga egasiz. Videomizda xato kamchiliklari bo'lgan bo'lsa uzr so'rab qolamiz. Doimo sog' bo'linglar. Jigarim, yana bir savol berib ketdi shunda, shu o'rtada. Bu plastmassa-ku. Plastmassada obunachilarimiz aytishi mumkin-da, plastmassa qish kunida qatiydi, sinib ketmaydimi qish kunida deyishlari mumkin. Yo'q, bu unda bo'lmaydi hali. Unaqa bo'lmaydi qishda. O'zi 5 yil 5 ta qishni ko'rdimi? 5 ta qishni ko'rdi. Hali hech narsa bo'lgani yo'q. Do'stlar, doimo sog' bo'linglar. Bitta like bosib qo'yasizlar. Shu ukamizga ham rahmat deb qo'yamiz. O'zbekistonga birinchi qo'l mana shu plastmassa polni tarqatayotgan ukamiz o'zlari bo'ladi. 15 necha kirdi hozir? 16 ga. 16 ga kirdilar. 16 bo'lsa 5 yildan beri mana shu plastmassa polni o'zlari tarqatadilar. Bemalol aloqaga chiqarasizlar. O'zlari to'liqroq yana ma'lumot beradilar. Doimo sog' bo'linglar, like bosishni unutmaysizlar.